Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. بقرة سورة 273 آيات. استعذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Allah'ın yolunda men qilingan ve yeryüzüde sefer kıla almaydigan cahiller ularını körgenlerde iffetleri abrusunu saklayanligidan boy deb oylaydigan ve sen ularını simalardan alametlerden tanib oladigan ve özleri insanlardan ısrar bilen soramaydigan fakirler üçündür. Ve yaxshilikdan nimani infoq qilsalaringiz, albatta Alloh taolo uni biluvchidir. İmam Suyuti aytibdilar ki, lil fuqara xabaru mubtada'in mahzufin ayya sadaqatu. Fakirler üçün deyilyapti. Bu hazf qilingan mubtadoning xabaridir. Ya'ni sadaqalar degan mubtado bor, as-sadaqatu lil fuqara bo'lgan. Ya'ni as-sadaqatu sabitatun yoki sabatat lil fuqara bo'lgan. Mubtadosi hazb qilindi, xabar qoldi. Bu ehtimollardan bittasi. Hozir keyinroq aytamiz, boshqa fikrlar ham bor. Ya'ni Suyutini tafsiriga ko'ra sadaqalar kimga beriladi desa, sadaqalar faqirlarga beriladi. Faqirlar kimlar? Allazina uhsiru fi sabilillahi. Allohning yo'lida man qilingan kishilar. Ay hadasu anfusahum ala al-jihadi. Ya'ni o'zlarini jihad uchun tiygan insonlar. Mana shunday ta'sir qilyapti uti. Ya'ni o'zlarini jihaddan boshqa narsadan man qilgan insonlar. Hayotini jihad uchun ajratgan insonlar deyaptilar. Nazalat ahli suffa. Bu oyat ahli suffa haqida nozil bo'lgan. Ahli suffani bilasizlar. Va hum 400 min al muhajirin. Ular muhojirlardan bo'lgan 400 kishi edi. Qarang, ahli suffa payg'ambarimiz alayhisalom madrasasining talabalari 400 kishi. Ursidu li ta'allumil Qur'an wal khuruji ma'a saroya. Bu kishilar Qur'on o'rganishlik uchun va sariyalar bilan birga chiqishlik uchun tayyorlangandilar. Ursidu degani irsotda tayyor qilingan, shay qilingan. Bo'sh vaqtlarda, ya'ni ba'zan agar jihad qilishlik kerak bo'lsa, mujohidlar bilan jihadga boradilar. Jihad bo'lmagan vaqtda ilm o'qirdilar. Boshqa ishlar shug'ullanmasdilar. La yastati'una darban safaran, ular safar qila olmaydilar. Fil arzi yer yuzida litijarati wal ma'ashi li shughlihim anhu bil jihadi. Ya'ni tijorat uchun yoki ma'ishat uchun safar qilishalmaydi. Nimaga desangiz, ular jihad bilan mashg'ul bo'lganligi uchun. Doim din xizmati bilan mashg'ul bo'lganligi uchun safarga chiqishalmaydi. Yahsabuhumul jahilu bihalihim. Ularning holatini bilmagan inson, ularning haqiqiy imkonlarini bilmagan inson ag'niya minat ta'affufi. Iffatlarining shiddatidan obrusini qattiq himoya qilganligini sababidan ularni boylar deb o'ylashadi. Ayli ta'affufihi ma'ni suvali va tarkihi. Ular tilanishlikdan o'zlarini himoya qilganligi uchun va tilanishlikni tark qilganligi uchun hech kimdan biror narsa so'ramaganligi uchun o'zini faqirligini bildirmaganligi uchun ularni tanimagan kishilar johillar boylar deb o'ylashadi. Ta'rifuhum ya muxotoban. Ey muxotob, ey bu oyatga muhatob bo'layapti turganlar, shu oyatni o'qiyapti turganlar, sizlar ularni bisimahum simolaridan tanib olasizlar.
simoları, ya'ni alamatihim, alomatlaridan tanib olasiz. Minat tavozu'i va asaril juhdi. Ularning alomati nima? Tavozu. Nihoyatda tavozuli insonlardir. Va juhd. Dinga qattiq xizmat qilganligining asari ko'rinadi ularda. Masalan, liboslarining nihoyatda go'zal va qimmatbaho emasligi, jasad e'tiboridan semizmasligi, ozg'in ekanliklari, yuzlaridan charchoqlik bilinib turganligi, ya'ni doim jihodda bo'lganligi uchun, doim ilm bilan shug'ullanganligi uchun, kechalari esa tahajjudda Qur'on o'qiganlari uchun la yasaluna nasa shay'an fayulhifuna ilhafa. Ular insonlardan biror narsani so'rashmaydi va ilhof qilishmaydi. Ilhof degani isror. Isror qilib tirab so'ramaydilar. Ay la su'ala lahum aslan. Ya'ni aslo so'ramaydilar deyaptilar. Falayaqa minhum ilhafun wa huwa al-ilhahu. Bu insonlardan ilhaf sodir bo'lmaydi. Ilhaf degan ilhoh degani isror, tirab, hadir so'rorishlik. Ya'ni kengroq ma'nosi hozir tafsir qilamiz. Shariatga xilof holatda so'rashlik. Wa ma tunfiqu min khayrin fa inna Alloha bihi alim. Yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, nima Allohga yo'lda bersalaringiz, albatta Alloh taolo uni biluvchidir. Fa mujazihin alayhi. Va shu qilgan yaxshiliklaringiz uchun sizlarga jazo mukofot beruvchidir. Yuqoridagi oyatlarda Alloh subhanahu va taolo Alloh yo'lida infoq qilishlikka buyurdi, targ'ib berdi. Qilmaganlarni targ'ib qildi, qo'rqitdi. Endi mo'min kishi nima deishlik kerak? Ya Robbi, biz taslim bo'ldik. Sami'na va atona, eshitdik va itoat qildik. Biz endi butun hayotimizda butun topgan tutganimizni molu jonimizni seni yo'lingda infoq qilamiz. Seni yo'lingda ishlatamiz, xolos. Boshqa gap yo'q. Biz endi buni qayerga ishlataylik? Eng afzali qaysinisi? Yuqoridagi oyatlarda aytdi Alloh taolo. Bundan oldingi oyatlarda ham kimlarga beriladi? Musulmonlarga xosmi yoki kofirlarga ham beriladimi? U masallar o'tdi. Endi afzalini zikr qilyapti Alloh taolo. Eng afzali lil fuqaro, faqirlar uchundir. Lil fuqaro bilasiz, jar majrur. Hozir jumla noqis bo'lyapti. Jumla tam bo'lishligi uchun muqaddar bir kalima lozim. U muqaddar kalima nima? Ba'zilar suyutiga o'xshab mubtadoni muqaddar qilishadi. As-sadaqatu lil fuqaro deb. Ba'zilar sadaqani o'rniga an-nafaqot deydi. Nafaqalar faqirlar uchundir deydi. Ba'zilar amr fe'lini taqdir qiladilar. Anfiqu lil fuqaro. Faqirlarga infoq qilinglar deydi. Ba'zilar o'tgan oyatga bog'laydilar. Ya'ni va ma tunfiqu min khayrin. Yaxshilikdan nimani infoq qilsalaringiz, lil fuqaroi, ular faqirlar uchundir. Deb yuqoridagi oyatlarga bog'lashadi. Ular hammasi to'g'ri, chunki hammasining ma'nosi bir yerga boradi. Ular faqirlarga berishlik kerak. Faqirlar kim? Insonlar faqir deganda kim o'ylaydi hozirgi vaqtda? Bizning zamonda insonlar faqir deganda bir xor bo'lgan, sharmanda bo'lgan, obro'siz odamlarni tasavvur qilishadi. Lekin Alloh taolo faqirlarning sifatini aytayapti. Bu oyatlarga kelishdan oldin payg'ambarimiz alayhisalomning so'zini aytamizki, hadisda miskin deb keladi. Miskin odamlar ichida aylanib yurib, faqatgina bir luqma yoki ikki luqma taom bilan, ozgina narsa bilan xursand bo'lib ketaveradigan odam miskin emas. Balki miskin aslida muhtoj, lekin ehtiyojini hech kimga bildirmaydigan, ehtiyojini faqatgina Allohga bildiradigan kishilardir. Mana faqirlarni ham Alloh taolo maqtayapti bu yerda. Demak, bir inson faqir bo'lishligi uchun mana bu sifatlarga ega bo'lishlik kerak. Birinchisi, allazina uhsiru fi sabilillahi. Allohning yo'lida ihsor qilinganlar, man qilinganlar. Buni bir nechta tafsirlari bor. Bittasi suyuti aytgandek, o'zlarining butun hayotini din xizmatiga ajratgan insonlar. Ular doim din xizmati bilan mashg'ul bo'lganligi uchun albatta dunyo topgani vaqtlari yo'q, tijorat qilgani vaqtlari yo'q, kasbi hunar dehqonchilik, cho'ponlik qilgani vaqtlari yo'q. Shuning uchun shularga beringlar infoqlaringizni. Shularni qo'llab-quvvatlanglar. Shularga yordam beringlar. Chunki bular din xizmati bilan mashg'ul degan ma'no kelib chiqadi. Shuning uchun
Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamning zamonidan boshlab dunyodagi oxirgi xalifalik yiqilguniga qadar bütün madrasalarning harajatlarini xilofat berardi, islomiy hukumat tarafidan berilardi. Qozilar, muftiylar, muhaqqiqlar, kitoblarni tahqiq qiladigan, kitob yozadigan olimlar, xullas din xizmati bilan mashg'ul bo'ladigan bütün sohalarda, ilmiy sohalarda, siyosiy sohalarda bütün sahalardaki kişilerge baytul maldan birilerdi maaş. Biz zamandaki adamlar dar etiraz kıladı. Bu ders birişlik, davet kılışlik, kitap yazışlik, peki dini hizmetlerini kılışlik, ibadet ki, hendi kılıp münge maaş alışadı. Oktgenige pul alışlığı doğru mu? De dar etiraz kılışadı. Dinde düşünmegen bazı mülleler, ya ki cahil insanlar. Biz buraya etemiz ki, mana hozir dunyoni hamma yerida islomiy madrasalar yo'qotilib va yo'qotilishlikka harakat qilinyapti. Kufur maktablari ochilgan, maktablarda kufur ta'lim berilyapti. O'sha maktablarni kim quryapti? Maktabda o'qiyap turgan o'quvchilarmi? Dars berib turgan domlalar quryaptimi? Har yerda, dunyoni har yerda o'sha mamlakatlar o'zini kafolatiga olib har mamlakat o'zining imkoniyatidan kelib chiqib, eng go'zal, eng munosib yerlardan, eng keng yerlardan, eng mukammal qilib maktablarni qurishyapti, dabdabali qilib. O'sha maktabga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini hukumat beryapti. Shu yerga qancha o'qituvchi domla kerak bo'lsa, hammasini to'plab kelib, maoshini beryapti-ku. Qancha xarajat bo'lyapti-ku. Elektrik, masalan, tok, suv, gaz unasla hiç kasınızın muamma olmaz-ku. Bu maktablarda içinde sport kılıçlığı için imkaniyetler hem var. Karin, çünkü katta pullar sarflarını yaptı, hiç kimin itiraz kıma yaptı-ku. Şu maktabdaki damlaları hiç kime etme yaptı-ku. Sen okudu yaptırken bu sen, Müslüman bu sen, Allah için okup, nümege maaş alı yapsan deme yaptı-ku. Karin, bizi zamandaki insanların fikri İslamiymez. Bizi zamandaki insanların fikri, şu kafirlerde siyasetten tahsillenip, kafirler kendi öylesi şimdi öyle diyor koyan. İslami hizmetlerle meşgul böyle yaptırken kişiler gelmez de yardım gerek, onları kollayıp kuvvetleştirmemiz gerek. Hani şu mekteplerine bağlayın, damlılarda hemasını toplayıp durup, sizler ballarına matematike, anatilini öğret yaptırken bu seleriz. Yaşkıl yapsınlar, mükemmel insan terbiye kıl yapsınlar. Ama bundan ki sizlerine maaş veririz. Sizler hem ders verirler kündi yarımda, hem ticaret kıllardısınız. Hani kim kalar ki? Bittesi hem kalmaydı ki. Boy bo'lsa, imkoniyati katta bo'lsa, o'zi puli kelib turadigan taraflari bo'lsa, shular o'ylab ko'raman deyishi mumkin. Juda kamchilik qoladi. Islom xizmatida bo'lgan kishilar muayyan bir maosh so'ragani yo'q, muayyan bir narsani talab qilgani yo'q. Alloh uchun qilyapti. Alloh uchun o'zlarini hayotlarini ajratdi bular. Ularga yordam berishlik kerak. Alloh taolo shuning uchun mana oyatda targ'ib beryapti. Allohning yo'lida o'zlarini boshqa bütün ishlardan man qilgan kishilarga beringlar deyapti. Bular faqirdir bular deyapti. Bular ya'ni muhojirlar edi. Muhojirlar to'g'risida nozil bo'ldi-yu, lekin hukm qiyomatgacha davom etaveradi. Qiyomatgacha davom etadi. Va bularning qilgan ishlari, bular bir dangasachilikdan, ish topolmaganligidan, qo'lidan tijorat kelmaganligidan emas. Uhsiru deyapti Alloh taolo. Qarang, ular man qilindilar. Dinga xizmat qilishlik uchun shariat tarafidan man qilindi ular. Masalan, ertadan kechgacha dars beradi, ilm o'qiydi. Vaqti yo'qki boshqa ishga. Yoki mana jihodga ketyapti, boshqa diniy xizmatlar bilan mashg'ul, ya'ni boshqa ish qilgani, tijorat qilgani, xudo qilgani vaqti yo'q uni. Ya'ni shariat tarafidan bular boshqa ishlardan man qilindi. Shuning uchun uhsiru deyapti. Qarang, majhul fe'lini keltiryapti Alloh taolo. Bir inson edi shunday masjid madrasalarga borib dangasalikdan, ish qilolmaganligidan yoki bu yerga sadaqalar ko'p kelar ekan, yordam ko'p kelar ekan, dunyo uchun kelsa u mal'undir albatta. Dunyo faras. Bu narsaga ham ehtiyot bo'lishlik kerak. Bu taraf bu yahudiylikdir, nasroniylikdir bu. Islomda islomiy haqiqiy hayot go'zallik qandek, inson hech kimdan ta'ma qilmagan holatda, faqatgina Allohga tavakkul qilgan holatda o'zini hayotini din xizmatiga ajratadi. Shundan keyin Alloh taolo boshqa mu'minlarga amr qiladiki, bunga sizlar yordam beringlar deb. Alloh taolo o'zi yordamchilarni jo'natadi.
Ama bir daniga jo'natmaydi albatta. Siz bir madrasa ochsangiz, bir masjid qursangiz, bir daniga odamlar kelmaydi. Qancha ehtiyoj bor, nima yordam qilaylik demaydi ular. Agar unday bo'lsa, har mulla madrasa ochar edi. Alloh taolo imtihon qiladi. Avvaliga kelmaydi. Biroz qiynalasiz, sabr qilishingiz kerak, istiqomat qilishingiz kerak. Chunki siz fi sabilillah, Alloh yo'lidasiz. Alloh o'zi sizga kifoya qiladi. La yastati'una darban fil ardi, yer yuzida safar qila olmaydilar. Qilishlikka imkoniyatlari yo'q. Darban fil ardi degani safaran fil ardi degani. O'sha diniy ishlar bilan mashg'ul bo'lganligi uchun safarga chiqa olmayapti. Bu safardan maqsad yuqoridagi tafsirga ko'ra tijorat, sayohat, dehqonchilik, cho'ponlik, shunaqangi ishlar, dunyoviy ishlar bo'lyapti. Bu bir tafsir. Ikkinchisi, Alloh yo'lida man qilingan faqirlar degani jihodga ketyapti turib yo'lda imkoniyatlari tugab qolgan mujohidlar yoki hajga ketyapti turib yo'lda imkoniyatlari bitib qolgan hojilar. Fiqh kitoblarida ham o'qidilaringiz. Abu Hanifadan, uni shogirdlaridan shunday fatvolar bor. Bir mujohid jihodga ketyapti, yarim yo'lda, ya'ni pullari bitib qoldi. Unga zakotdan berishlik kerak. Qo'llab-quvvatlashlik kerak. Qarang, bu oyatga tushadi bu ham. Alloh yo'lida ihsor qilindi, man qilindi bu odam. Safarini davom ettira olmayapti. La yastati'una darban fil ardi. Bularga yordam beringki, jihodida davom etsin. Ko'zlagan yeriga borib jihod qilsin. Va unga hojilar keladi, hajga ketyapti turdi. Yo'lda puli tugab qoldi. Hajga yetadigan darajada pul olganidi-yu tugab qolsa. Unda emaski uydan pulsiz chiqsa. Ba'zan bir uydan ozgina pul bilan chiqadi, $50 bilan. Nimaga shu shahardan chiqib olsa bo'ldi. Begona yerlarga borsa, eshitganki falon-falon diyorda musulmonlar bor ekan. Buni holatini ko'rsa rahmi keladi, yig'laydi-da, sadaqa to'plashib, pul to'plashib berishadi, keyin hajga ketadi. Unda emas. Endi shunday odamlarni eshityapsiz. Endi ko'ryapsiz demaylik, chunki ko'rganlarimiz unday odamni, unday emasmini Alloh biladi qalbini. Lekin zohiran qarasak, ko'p ko'ryapsizki, har tarafdan hajga ketyapti, ba'zilar piyoda chiqibdi, ba'zilar velikda chiqibdi, ba'zilar boshqa, boshqalar ba'zilardagi hech pulim yo'q edi, Allohga tavakkul qilib chiqdim deydi. Lekin quloqiga pichirlab aytadiki, shu atrofda bir yaxshi insonlar bo'lsa, boylar bo'lsa, ayting bizga yordam qilsin deydi. Allohga tavakkul qilib chiqdingiz-ku, boylar bilan nima ishingiz bor? Boylar bormi? Yoki yordam qiladigan markazlar bormi deydi. Bilmadim desiz, eshitganmiz biz bor deydi. Xabari bor hammasidan. Bunday emas. Siz mahluqdan zarra qadar ta'ma qilmagan holatda hajga yetadigan qilib yo'liga chiqasiz, yo'lda bir musibat bo'ldi yoki o'g'ri o'g'irlab ketdi. Bizning zamonda o'g'irlarni bilasizlar, ko'p rasmiy o'g'irlar bo'ladi. Hukumatda odamlari o'g'irlik qilishadi. Har xil zulm bilan pulingizni olib qo'yishadi. Tahdid qilishib, qo'rqitishib. Har xil yo'llar bilan pulingizdan mahrum bo'ldingiz, boyligingizdan. Endi mana safar qila olmay qoldingiz, hajga ketyapti turdingiz. Shunday holatga tushsangiz, shariat mu'minlarga amr qilyaptiki, bunga yordam beringlar deyapti. Bunga talib ilmi ham keladi. Bir talib ilm o'qishligi uchun bir yaxshi bir yerga ketyapti. Yomon yerga emas. Ba'zilar kufr o'rgangani ketyapti, ularga yordam bermaysiz. Ba'zilar bidiyat shirkni o'rgangani ketyapti, ularga yordam bermaysiz. Masalan, ba'zilar qumga ketyapti. Qumni bilasizlar-a? Erondagi qum shahri. Shiyalarning markazi, shiya bo'lgani ketyapti. Ularga yordam bermaysiz, uni qaytarasiz, da'vat qilasiz. Kofir bo'lasan, mushrik bo'lasan deysiz. Yoki boshqa shirk jamoatlariga ketyapti, qo'shilmoqchi bo'lib, uni man qilasiz, rad qilasiz. Agar ahli sunna va jamoat aqidasiga to'g'ri keladigan, Qur'on hadisga to'g'ri keladigan ilmlarni o'rgangani ketyapti, yo'lda to'xtab qolgan bo'lsa, ihsor qilingan bo'lsa, ketolmay turgan bo'lsa yordam bering. O'sha ko'zlagan diyorlariga borsin, ahli sunna va jamoat aqidasini o'rgansin, kelib vatanida millatiga, ummatga xizmat qilsin. Va hammasi kirib ketaveradi endi. Shu tafsirga. Da'vatchilar yoki boshqa diniy xizmatlarda niyat qilgan insonlar yo'lda shunday qiynalib qolgan bo'lsa, ularga yordam berishlik kerak. Bu bir tafsir. Yuqoridagilar ikkinchi tafsir bo'ldi. Uchinchi bir tafsir bor. Bular Allohning yo'lida man qilingan
va yer yuzidan safar qila olmaydi degani islomning avvalgi holatlari edi. Islomning avvalgi holatida sahobalar Madinadan tashqariga chiqisholmas edi. Hamma taraf dushman, hamma dushman sahobalarni o'sha bo'lsa o'ldirishga harakat qilishardi. Sahobalar jamoat bo'lib jang holatda chiqmasa, boshqa holatda chiqishi mumkin emas edi. O'sha holatni ifoda qilib, Allohning yo'lida bo'lganligi uchun man qilinganlar va atrofga safarga borolmaydigan kishilar. Dunyoviy imkoniyatlari yo'q. Hali oldingi tafsirda o'zlari tark qilishdi. Bu qilmoqchi, lekin qila olmaydi. Bularga yordam beringlar, deyapti Alloh taolo. Va shuningdek bir necha tafsirlar bor, hammasi bir ma'noga qaytadi. Lekin ko'pchilik ulamolar shu ahli suffa to'g'risida nozil bo'lgan deydi. Ahli suffa qanday bo'lsa, shularga to'g'ri kelgan tafsir eng afzal tafsir bo'ladi. Haqiqatan ham oyat boshdan oxirigacha bularga nihoyatda mutobiq kelyapti, to'g'ri kelyapti. Ahli suffa kim edi? Har tarafdan, faqatgina Makkadan emas, Makkadan va boshqa yerlardan hijrat qilib kelgan sahobalar. Madinadan uy sotib olishlik imkoniyati yo'q. Uy joyi yo'q. Payg'ambarimiz rasululloh masjidning bir tarafini ajratgandilar. Shu yerda qolardi bu kishilar. Kecha kunduz shu yerda edilar. Payg'ambarimiz rasululloh har kuni kechasi, ya'ni taom vaqtida masjidga kelgan sahobalarga ahli suffani bitta-bitta ajratib berardilar. Har kim bitta-bitta uyiga olib borib mehmon qilar edi. Keyin u qorni to'ygandan keyin, ya'ni taomlangandan keyin kelib yana madrasada qolar edi. Oshib qolganlariga keyin payg'ambarimiz uylarida nima bo'lsa olib chiqib beraber yerdilar. Nihoyatda bir qiyinchilik holatda kun kechirardilar. Ahli suffa to'g'risida o'tgan darslarda ko'p keldi. Masalan, ahli suffa payg'ambarimiz alayhisolamning madrasasini talabalaridan bittasi Abu Hurayra. Hatto necha kunlab narsa yemasdan ochlikdan behush bo'lib yotardim deydi. Qani payg'ambarimiz alayhisolamning madrasasini holatlari shunday edi. Talabalarning holati shunday edi. Bizi zamonda shunday madrasa bormi? Qani bizi zamondagi madrasalar shohona sahobalarning hayotiga qaraganda. Talabalarning hayotiga qarasang shohona, sahobalarning hayotiga qaraganda. Lekin talabalardan so'zsiz xafa, mahzun, o'zlarini haqir his qilishadi. Yaxshi yemayapmiz, yaxshi ichmayapmiz, yaxshi yashamayapmiz, imkonlarimiz yaxshi emas. Sahobalarga qarasang, sahobalarga solishtirsa shohona yashayapti-yu, lekin yana cho'ntaklarida, har bitta cho'ntagida 1000 dollardan bo'lish kerak. Bo'lsa edi, shunday yaxshi bo'lar edi. Har bitta cho'ntagida. Cho'ntaklari ham ko'p, mashallah. Shuni qisidan rozi bo'lishmaydi. Sahobalar shunchalik qiynalishardi, qarin. Ba'zan 400 ta bo'lardi, ba'zan ozayardi, ba'zan ko'payardi, lekin rozi edi, xursand edi hammasi. Zarra qadar shikoyat qilmas edi. Ba'zi sahobalar bordiki, payg'ambarimizning madrasasining talabalari oyoq libosi yo'q edi, yalang'oyoq yurardi. Yalang'oyoq. O'sha qumda qizigan qumlar ustida oson emas bu narsa. Siz qizigan qumda ustasiz. Madinani tasavvur qiling, bir boringchi Madinaga borganingizda yuringchi yalang'oyoq. Ba'zi sahobalarni faqatgina avratini berkitadigan darajada libosi bordi. Kindigi bilan tizzasini berkitadigan. Boshqa yelkasi ham ochiq, do'ppisi ham yo'q. Va do'ppisiz namoz o'qishar edi. Payg'ambarimiz alayhissalom zamonida do'ppi kiymaganlarni masjiddan chiqarib yuborishmas edi. Nechta sahoba do'ppisiz namoz o'qirdi. Yo'q edi do'ppi. Shu do'ppiga puli yo'q edi. Sajdaga borsa, rukiga borsa ehtiyot bo'lib borishardi. Libosi kichkina bo'lganligi uchun avrat ochilib qolmasin deb. Qaray madrasani holatini. Ular mana Allohni yo'lida man qilingandilar. Doim ilm bilan mashg'ul edi, da'vat bilan mashg'ul edi. Ilm o'qishar edi, yangi kelgan talabalarga, shogirdlariga dars berishar edi. Va biror xizmat chiqib qolsa xizmatga tayyor edi. Bir jihod bo'lsa, albatta borishar edi. Payg'ambarimiz alayhisolam jihodga ketsa, ular sizlar borib kelinglar, biz Qur'on yodlab turamiz demas edi. Bular ham payg'ambarimizdan qo'shilib jihodga borishardi. A payg'ambarimiz ajratib, falonchi falonchilar yoki sizlar shu yerda qolinglar deb boshqa masala. Bo'lmasa albatta borishardi birga. Yoki payg'ambarimiz alayhissalom ishtirok qilmagan jihodlarda ham borishlikka harakat qilishardi. Ya'ni payg'ambarimiz nima desa, borasan deydimi, bormaysan deydimi, itoat qilishardi. Payg'ambarimiz doimo har kimga borasan demas edi. Va doim har kimga bormaysan ham demas edi. Ba'zan jo'natardilar, ba'zan jo'natmas edilar. Bizning zamondagi insonlar
yani ilmni da'vo qilgan, din xizmatini da'vo qilganlar ba'zilari faqatgina jihodga jo'natadi, ba'zilari esa faqatgina man qiladi. Ikkalasi ham to'g'ri. Ba'zan jo'natasiz, ba'zan jo'natmaysiz. Ba'zilarni jo'natasiz, ba'zilarni jo'natmaysiz. Bu sunnat bu. Payg'ambarimiz alayhissalom shunday qilardilar. Mana Suffadagi ahli Suffa bo'lgan sahobalar Allohning yo'lida ihson qilingan edi. Hijrat qilib kelishdi. Hijrat qilinganligi uchun bütün imkonlardan man qilindi va o'zlari tanlayapti buni. Majbur qolganligidan, ko'chada qolganligidan emas. O'zini shaharida, o'zini qabilasida boy bo'lgan ba'zilari. Albatta hammasining imkoni bor, uy joylari bor. Lekin hamma imkoniyatini tashab payg'ambarimiz alayhisolamning madrasasida buni o'qiyaptilar. Bütün qiyinchiliklarga sabr qilib. Shuning uchun Allohning yo'lida man qilingan kishilar deyilyapti. Va bu sahobalar safar qilisholmasdi. Ya'ni kunlik taomini topolmasa, qanday qilib tijorat uchun safar qilardi? Qilisholmasdi. Faqirlarning ikkita sifati bo'ldi. Birinchisi Allohning yo'liga bog'liq ekanligi, ikkinchisi safar qila olmasligi, uchinchisi yahsabuhu bul jahilu aghniya aminat ta'affufi. Johil ularni iffatidan, o'zlarini obro'sini saqlaganligidan boylar deb o'ylaydi. Uchinchi sifati. Qani odamlarning ko'ziga boy ko'rinadi. Ya'ni g'inan nafs, nafs boyligi bor edi ularda, qanoat bor edi. O'zlarini odamlarga kambag'al ko'rsatmasdi. Muhtoj ko'rsatmasdi. Johil deganda ikkita tafsiri bor. Birinchisi suyutayotgan tanimagan odam. Tanimagan odam ularni boy deb o'ylaydi. Lekin tanigan biladiki, payg'ambarimizning madrasasining talabalari holat qandayligini juda yaxshi biladi. Ularni boy deb o'ylamaydi. Johildan murod tanimagan odam. Ikkinchisi esa johil deganda ilmli odamning teskarisi. Ilmsiz insonlar ularni ko'rganida boy deb o'ylaydi. Nihoyatda viqorli edilar. Ya'ni bu yerda maqsad ularning viqorli ekanligi. O'zlarini mahluqqa muhtoj qilmaganligi, mahluqqa hol qilmaganligidir. Mana bizning zamonda insonlar odamlardan tilayapti, so'rayapti, juda o'zini muhtoj qilib, juda yalinib past ko'rib yuboryapti. Ko'chadagi tilanchilarni qo'ying. Ko'chadagi tilanchilarning holati ma'lumda. Dinga xizmat qilib turgan ba'zi mullalar yoki Alloh yo'lida ilm o'qib yurgan ba'zi talib ilmlar, Alloh yo'lida yurgan ba'zi masalan da'vatchilar yoki shu hajga ketayotib yo'lda qiynalib qolganlar yoki mujohidlar, ba'zilari shuncha o'zini xorlab olyaptiki, yordam hosil qilishlik uchun yoki o'zini holatini bildirishlik uchun. Bu joiz emas. Haqiqiy faqir Alloh yaxshi ko'radigan va Rasululloh maqtagan faqir shundayki, sizni tanimagan odam yoki ilmsiz odamlar sizni boy deb o'ylasin. Boy deb o'ylaganiga qanday sizni mol davlatingizni ko'rib emas, Mercedes minib yurganligingiz uchun emas, qasrda yashaganligingiz uchun emas, minnat ta'affufi iffatdan obro'ni saqlaganligingiz, o'zingizni past ko'rmaganligingiz, xorlamaganligingiz, mahluqqa egilmaganligingizdan sizni boy deb o'ylashlik kerak. Shunda Qur'onda maqtalgan haqiqiy faqir bo'lasiz. Qiyomat kunida jannatga birinchi kiradigan faqirlardan bo'lasiz. Qiyomat kunida jannatga mana shu faqirlar birinchi bo'lib kirib ketadi. Birinchi safga kirib ketadi bular. Buni fazilati ko'p buni. Shuning uchun sifat nihoyatda muhim. Obro'ni saqlashlik kerak. Har xil olimlar, jamoatlar, madrasalar to'g'risida odamlarda har xil gaplarni eshitasiz. Ba'zi olimlar, jamoatlar, madrasalar to'g'risida odamlar aytadiki, bular nihoyatda pastkash, qo'ymaydi. Salom bersang baloy qolasan, yelkangdan ushaydi. Kimni ko'rsa tilanchilik qilishadi, uyma yurishadi, salon, piston deb haqorat qilishadi. O'sha jamoatlarni ko'rsiz, lekin o'zi kuchli jamoatlar, katta jamoat. Imkoniyati ko'p, lekin odamlar shunday deydi. Yana ba'zi jamoatlar, ba'zi olimlar bor, ba'zi madrasalar bor, odamlar ular to'g'risida aytadiki, bular nimaga bizdan yordam so'ramaydi? Nimaga bizga egilmaydi bular? Bularda puli ko'p. Bularga vahobiylardan pul keladi. Arabistondan pul keladi bularga. Terroristlardan, Al-Qoidadan pul keladi. Bularda puli ko'p bularda.
Dedi ki, kıssanı devamı köp ki, her günü koyu su içerken, her günü kebap yiyişerken, yarın geceden Mercedesler gelerken, cipler gelerken, katta katta baylar teşebbüte uğrarken, diyen kıssalar köp yendi. Peki şunları içine bağırıp görseniz, onu demez. İçine bağırıp görseniz, onu demez. Şimdi kaysanın siyahşı böyle yaptı, ikincisi, ayetki ikincisi doğru geliyordu. Uzi fakirsiz, yardımcı muhtaçsız, kinel yapsız, lakin sizi cahiller baydı böyle yaptı. Bana şunası doğrudur. Eğer biz şu halette bilsek, Allah'a hamd etmemiz gerek. Elhamdülillah deyişimiz gerek. Elhamdülillah, Allah'a bir adet hamd-ı sanalar bulsun ki, bizim medresemiz hem şundaki. Bizim medresemiz doğrusu diyen adamla şundaki değil. Biz de okup yetken şagirdlerimizden bir tesayeti yaptı. Ostaşkarlarda işlem yürüptü. Oldan ki gençe davet kılıp. Bazı adamlar bile tartışıp kalamız dedi. Şu medrese doğrusu da dedi ki, bunların pulu nihayet derecede köpeken, Arabistan'dan gelirken, her taraftan gelirken, pulu koyganı cayı yok. Onlar yakiyen şagirdlerge hem kette kette pullarda verip satı olarken. Çünkü bunlara kirgenler çıkmaydı. Katkı bağlanıp kaladı, katkı itaat kaladı, hemasını tılı kısılıp kaladı. Gaptan o'talmay qoladi keyin. Hammasi majbur bo'lib qolgan, sotib oladi odamlarni. Bir odam shu ko'chada o'tib ketyapti, shu madrasaga bir kallasini chiqsa, darrov shuni ham sotib olishadi. Dunyoda har yerda odamlar bor, hammani sotib olishadi. Deb gapiryapti deydi. Yo'q, unday emas. Shu madrasada men o'qidim. Shunday kunlar bo'ldiki, biz nonni bodring bilan yegan kunlarimiz bo'ldi. Bodringni qo'shib yedik. Yoki masalan qattiq non yeymiz faqatgina. Ba'zan choy yo'q, faqatgina suv bilan non yeymiz. Shunday kunlar bo'ldi. Ha, to'g'ri. Masalan to'qlik kunlari ham bo'ladi. Har doim unday bo'lmaydi. Lekin shunday holatlarda ham boshimizdan kechirdik, ammo tashqariga bildirilmaydi, aytilmaydi. Ba'zan och qolamiz. Masalan peshin abet yo'q. Ba'zan kechki taom yo'q. Lekin mahluqlarga aytilmaydi. Sabr qilinadi. Deb aytayapman deydi. Mana men tirik guvohman, yashadim, shu hayot boshimdan o'tdi desam ishonmaydi. Qara, sen ham aytmayapsan. Seni ham sotib olishganda. Endi bu avomlarda o'rtasidagi gaplar, alhamdulillah, yana atrofdagi shu johil insonlardan. Johil insonlardan ba'zi katta-katta boylar kelib mendan qarz so'rashadi. Men ham ularga pul yo'q demayman, qancha qarz kerak deyman. Bizam aytadi, bir 30 ming dollar bo'lsa, 50 ming dollar bo'lsa. Keyin men ham u ham xafa bo'lmasin deyman. Ko'ngli sinmasin deyman, mashvara qilaylik-chi deyman. Do'stlar bilan, birodarlar bilan mashvara qilamiz deymiz. Endi o'zimizni cho'ntagimizda u pul bo'lmasa ham, lekin do'stlarimiz bor, yaxshi insonlar bor. Ya'ni yolg'on emas. Haq bu, to'g'ri gap. U birodarlar bilan mashvara qilamiz keyin. Bir odam mana bir katta boy keldi. Qarz so'rayapti yoki tijorat qilaman deyapti, birga ishlayman deyapti. Sizlar nima deysizlar deymiz. Qabul qilsa keyin ularni tanishtiramiz, o'rtada ikkita mo'minni do'st bo'lishiga sababchi bo'lamiz. Ular ish qiladi, madrasaga yordam qilsa qiladi, qilmasa o'zi biladi. Agar ma'qul ko'rmasa, bo'lmadi, mashvara bo'lmadi desa, yo'dariga boy ketaveradi. Hali johil keyin nima deydi? Ustoz bilan men gaplashdim, pul beradigan bo'luvdi-yu, yonidagilar aynibdi deydi. Bo'lmasam kelyapti turadi 50 ming dollar deydi. Qarang. Yahsabuhumul jahilu aghniya aminat ta'affufi. Iffatlaridan, obro'sini saqlaganligidan johillar ularni boylar deb o'ylaydi. Shuning uchun biz xursand bo'laylik. O'zi imkoniyatimiz qiyin bo'lsa-yu, muhtoj bo'lsa-yu, odamlar bizni boy deb turgan bo'lsa, xursand bo'laylik. Alhamdulillah, Alloh katta ne'mati bu. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, ko'p mullalarimizni ko'ramiz. Hadi o'zini kambag'al ko'rsatadi. Majlisda o'tursa, unaqamiz yo'q, bunaqamiz yo'q, bolam kasal bo'lgan, hech kundan beri uyda yotibdi, oborgani pulim yo'q, bu millat dindan chiqib ketdi, olimlarga yordam bermaydi, mullani qadri yo'q, deb hadi o'zini hojatini gapiraveradi. Bu joiz emas bu, pastkashlik, xorlik bu, zillat. Bular battar xor bo'laveradi bular. O'zingiz obro'yingizni saqlang. Aytadiki, pul ketsa ketsin, obro' ketmasin deydi-ku. Pul topiladigan narsa, obro' topilmaydi. Odamlar 100 minglab millionlab pullarni sarflayapti obro' topishlik uchun. Arzimagan 10 dollar, 100 dollarga obro'ni sotib olasizmi?
Ta'affuf, iffat, o'zini saqlashlik, o'zini himoya qilishlik degani. Obro'ni himoya qilishlik kerak. Ta'rifuhum bisimahum. To'rtinchi sifatlari. Sen ularni simolardan tanib olasan deyapti. Qarang, johildan sizni ajratyapti. Sen ularni taniysan, johil tanimaydi ularni. Sen taniysan. Haqiqatan ham shunday. Ularni simosi nima? Ba'zilar aytadiki, sajdaning asari deydi. Yuzlarda sajdaning asari bor deydi. Lekin bu tafsirni boshqa mufassirlar rad qilishadi. Chunki shu Fath surasida ularning simolari yuzlardagi sajdaning asaridir degan oyat butun sahobalar to'g'risida kelgan. Boy u kambag'al hammasi to'g'risida kelgan. Chunki sahobalarning hammasi ibodatgo'y edi, ko'p ibodat qilardi. Shuning uchun bu yerdagi simodan maqsad bu sajdaning asari emas. Ya'ni sajdaning asari hammasida bor. Boyida ham bor, kambag'alida ham bor. Ba'zilar aytadiki, simolari, ya'ni axloqlari, axloqlaridan o'zini tutishlaridan bilasan deydi. Ya'ni o'zini bildirmaydi-yu, lekin aqlli inson, ilmli inson sezadi buni. Bu bir tafsir. Ikkinchisi esa ozg'inliklari, ba'zi sahobalar masalan ranglari sarg'ayib ketardi. Holsizligi, hatto namoz o'qiyap turganda, sahih hadislarda keladiki, namoz o'qilayotib turganda jamoat bo'lib o'qilyapti. Ba'zi sahobalar shu ochlikdan, holsizlikdan yiqilib tushardi namoz ichida. Yiqilib tushardi. Ba'zilar yuzi bilan yiqilib tushardi. Shu darajada holsiz bo'lishardi. Shunday holatlardan tanisiz. Lekin bu tafsirni ham ko'pchilik olmaydi nimaga? Chunki ular yiqilib tushadigan holat, sarg'aygan, yoki masalan lablarining qurib ketganligi desiz, uni johil ham tanuradiki, uni johil ham biladi. Ba'zilarda libosi, libosning eskiligi yoki yamoqligidan deydi, uni johil ham ko'rsa bilib qolaveradi uni. Demak, eng to'g'ri tafsir simolari deganda axloqlari degani. Axloqlaridan sen tanib olasan ularni. Ana buning uchun farosat kerak, aql kerak, ilm kerak. Odamlar taniydi. Siz shu holatda bo'lsangiz, odamlar meni tanimayapti deb o'ylaysiz, ammo odamlar taniydi sizni. Ba'zi insonlar, ya'ni avomlar bizga aytadiki, shogirdlaringizni shaharda falon yerda ko'rdik deydi. 2 kishi, 3 kishi ketayotib turgan ekan deydi. Yana bittasi falon tarafda ko'rdik deydi. Falon yerda ko'rdik deydi. Men hayron bo'laman, sizlar tanimaysizlarki bizni shogirdlarimizni. O'tirib gaplashmagansizlar. Yo, tanidik. Qaytadan tanidilaringizdan keyin sifatlarini aytadi. Soqollik, poychalari qisqa, deb yurganlarda viqor bilan yurishibdi. Birorta odam duch kelib qolsa da'vat qilishyapti. Nihoyatda xotirjam, tinch. Qarang, odamlar taniydi. Bular mashhur bo'lgan sifatlar bular. Shundayki, simoyingizdan bilinishli kerak, viqorli bo'lishligingiz kerak. Sunnatlarga amal qilgan bo'lishligingiz kerak. Axloqingizdan bilinsin sizning kimligingiz. Din uchun o'zingizni ajratgan odamligingiz bilinsin. Ta'rifuhum bisimahum, ularning simolaridan tanib olasan. 4-chi sifat. 5-inchisi la yas'aluna an-nasa ilhafa. Insonlardan ilhof bilan so'ramaydilar. Ilhof nima degani? Ilhof lihafdan chiqqan narsa. Lihof pardaga o'xshagan narsa. Parda, yopinqich degandek, chodirga o'xshagan narsa. Masalan bir nimani ustiga, kiyimlarni ustiga bir latan tashab qo'yasa, shuni lihof deyiladi. Demak, bu odamlar haligi yopirilgan holatda yoki yopirilgan holatda so'ramaydilar. Ilhof hozir mastar bo'lyapti. Ko'pchilik ism fa'il ma'nosidagi hol deydi. Insonlardan yopirilgan holatda so'ramaydilar. Ba'zi tilanchilarni bilasiz, yopirilib keladi ustingizga. Xuddi ustingizga tashlanadigandek. Majbur qilib qattiq tirab so'raydi. Bular bunday qilmaydi, deyilyapti. Ilhof agar maful ma'nosida bo'lsa, yopirilgan holatda. Yopirilgan holatda insonlardan so'ramaydi. Ya'ni holatini yashirib degan ma'no kelib chiqadi. Holatini yopib, holatini yashirib turib, o'zi boyu kambag'al ko'rsatib so'ramaydi degan ma'nosi ham bor. Ba'zi mufassirlar esa ular tirab so'ramaydilar va tiramasdan ham so'ramaydi deyishadi. Shunday tafsir ham bor. Ba'zi katta mufassirlar, masalan Tabariy o'xshaganlar, shuni tarjih qiladi. Ya'ni ular hech so'ramaydi. Suyuti ham shuning uchun aslan dedi. La su'ala lahum aslan. Aslo so'ramaydilar deyapti. Hech so'ramaydi odamlardan. Chunki yuqoridagi oyatlar shunga dalolat qilyapti. Ya'ni johil uni boyni bo'layapti-ku, agar so'rasa bilib qoladi-ku. Demak, hech so'ramas ekan deydi. Lekin
Mufassillarda ko'pchilik aytadiki, bu yerdagi ilhaf degani shariatga xilof holatda so'rashlik. Shariatga xilof holatda so'ramaydilar. Shariatga muvofiq bo'lgan holatda so'raydi. Shariatga muvofiq holatda so'rasa zarari yo'q. Chunki har narsaning hukmi bor. Mana shunday tafsirsiz eng yaxshi tafsir bo'ladi va butun qavullarni o'zining ichiga oladi. Hech so'ramaydi desiz, ya'ni sahobalarni, faqirlarni ham sahobalar ham ba'zan so'rashar edi, payg'ambarimizdan kelib so'rashar edi. Ya bir-birlaridan so'rar edi. Abu Hurayra yoki boshqa sahobalar, ya'ni dalillar bor payg'ambarimizdan so'raganligi yoki boshqalardan so'raganligi to'g'risida. Ammo shariatga muvofiq holatda so'rashgan. Shariatga xilof holatda so'rashlik qanday? Bir odam o'zi muhtoj emas, lekin muhtoj qilib ko'rsatyapti, pul so'rayapti yoki boshqa bir narsalar so'rayapti. Bu joiz emas, harom. Hanafi mazhabiga ko'ra, bir insonning bir kunlik yeguligi bo'lsa, bir kunlik yeydigan narsasi bo'lsa uyida, odamlardan yeydigan narsani so'rashligi haromdir. Qarang, Hanafi mazhabining qavli shu. Lekin bir odamning uyida o'ziga yarasha boyligi bor-u, zakot bera olmaydi. Buni so'rashligi joiz emas, lekin odamlar zakot sadaqa bersa olsa bo'laveradi. Qarang, faqirlarning turlari bor. Bir faqir shundayki, hech qanday imkoniyati yo'q, bir kunlik taomi ham yo'q. Eng haqiqiy faqir bu. Bu odam har qanday sadaqa va zakotni qabul qilsa ham bo'laveradi, tilansa ham bo'laveradi. O'sha bir kunlik hojatini ketkizadigan darajada so'rasa bo'laveradi joiz. Ikkinchi faqir bir kunlik yetadigan taomi bor xolos. Bu faqirni olishligi joiz, zakotni ham sadaqani ham olishligi joiz, lekin tilanishligi joiz emas. So'rashligi joiz emas, harom. Yana bir faqir bor. Masalan, uyida ataylikki 20 ta qo'y bor. Yo kasb hunari bor, lekin moli zakotga yetmaydi. Bu odam sadaqa olsa ham bo'laveradi, zakot olsa ham bo'laveradi. Lekin tilanishligi harom, joiz emas. Undan keyin zakotga ega bo'lgan odamlar keyin boy deyiladi. Zakot bera oladigan odam boy deyiladi. Qarang, faqirda 3 ta turi bo'ldi. Demak, imkoniyati bo'lib turib tilanishlik harom ekan. Mana ko'chadagi tilanchilar, tilanchilikni kasb qilib olganlar, ularni tilanishligi harom va ularga berishligi ham joiz emas. Chunki siz ularga berib, ularni harom amalini qo'llab-quvvatlagan bo'lyapsiz. Nima qilishlik kerak? Haydab yuborsangiz ham to'g'ri kelmaydi, islom axloqiga xilof. Bir odam sizdan tilanib kelyapti, nimaga haydab yuborasiz uni? Haydab yubormang. Nima qilishlik kerak? Da'vat qilishlik kerak. Islom hukmini ayting. Imkoniyati bo'lib turib tilangan odam harom ish qilyapti. Va hadislarda keladiki, kimiki imkoniyati bo'lib turib tilanadigan bo'lsa, qiyomat kunida Allohning huzuriga keladi, yuzida hech qanday go'shi bo'lmaydi. Yuzi go'shsiz holatda keladi. Ya'ni beti yo'q bo'lib keladi. Uyatmaganlarni biz aytamiz, beti yo'q deydi-yu, qiyomatda haqiqatan ham beti bo'lmaydi uni. Faqat o'sha kallasini suyagi bor xolos. Shunday bir huni holatda. Shunday bir sharmanda holatda bo'ladi. Va ba'zi hadislarda bundan ham og'ir narsalar bayon qilingan. Joiz emas imkoniyati bo'lib so'rashlik. Shu hadislarni tushuntiring. Gunoh qilyapsan deng, meni ham gunohingga o'rtoq qilmagin, sherik qilmagin deng. Har kim shunday nasihat qilsa, keyin tilanmay qo'yadi. Amir Temur o'zining zamonida butun o'zining hukumati hokim bo'lgan, siyosati o'tgan yerlardan butun tilanchilarni to'plar ekanda, hammasini kasbi hunar bilan ta'minlar ekan. Ish bilan ta'minlar ekan. Ikkinchi marta ushlansa yana ish bilan ta'minlar ekan, uchinchi marta ushlansa keyin mamlakatdan chiqarib yuborar ekan. Hukumatlar shunday tadbiqotlarni qilishlik kerak. Bir odam agar nogiron bo'lsa, uni masalasi boshqa. O'zini xos yerlariga olib borilsin. Yoki majbur bo'lsa, nihoyatda qarib qolgan, uni ham o'ziga yarasha xos xizmatlar qilinsin. Lekin insonlar buni xorlanmasin, tilanchilik holatiga tashlab qo'yilmasin. Qaysi mamlakatda tilanchi ko'paysa, bilingki, shu mamlakatda insonning qadr qiymati yo'q. Din yo'q u mamlakatda. Ba'zi hadislarda keladiki, sahobalar aytadi, meni onam Rasulullohning oldiga jo'natdi, bor Rasulullohdan biror narsa olib kelgin, yordam so'ragin, dedi. Borsam payg'ambarimiz alayhissalom aytib turgan ekanlar. Ya'ni Allohni yaxshi ko'rgan insonlar ular ilhaf bilan so'ramaydi. Kimi uqiyasi bo'lsa, ya'ni 40 dirhami bo'lsa yoki 40 dirhamli mulki bo'lsa, shu holatda so'rashlik ilhafdir. Deganlarda uni eshitib turib men o'yladim, bizi uydagi narsalar, ya'ni 40 dirhamdan ko'p.
uquyadan ko'p, demakki meni so'rashligim joizmas ekan deb, keyin so'ramay qaytib ketdim deydi. Qarang, ilhafga bu ham kiryapti mana. Hali isror qilib so'rashlik ham. Endi bir inson tilanishligi joiz. Uyida bir kuni yeydigan narsasi yo'q. Joiz, lekin bir odamga borib qattiq so'rayapti. U beralmayman, imkonim yo'q deyapti, yo bergisi kelmayapti, hadi mahkam ishlamagan. Bu ham joiz emas. Chunki o'zingizni xorlayapsiz siz. Shariat sizga izn berdi-da tilanishlikka, so'rashlikka. Ama o'zingizni xorlashlikka izn bermadi. Nimaga o'zingizni xorlayapsiz? Yoki ba'zi insonlar bor. Sizga borib isror qilmaydi-yu, oldi o'tib ketibsiz, shunday bir bo'ynini egib, shunday bir xor holatda ovozini ham ingichka qilib, yalinib menga marhamat qilgin, menga rahming kelsin, xorman, rasvoman deydi. Bu ham joiz emas. Bunda shirkda ham xatar bor bu yerda. Chunki bunday tavozu, bunday xorlik faqatgina Allohga qilinishlik kerak. Mahluqqa bunday xorlik qilinishlik joiz emas. Shirk bo'ladi bu. Abdul Qodir Jiloniy rahimahulloh bunday shaklda tilangan odamlarni mushrik deydilar. Mushrik ular deydi. Dajjal deydi. Endi bir inson o'zi uchun tilanishlik masalasi, endi ikkinchisi boshqasi uchun tilansa bo'ladimi? Yo'q. Boshqasi uchun tilanishlik joiz emas, lekin boshqasiga dalolat qilishlik joiz. Ya'ni biz mahallamizda bir kambag'al bor, menga beringlar, men beraman deysingiz joiz emas. Nima deysiz? Bizi mahallada bir kambag'al bor, shunga beringlar deysiz. Dalolat qilasiz. Ular borib, keyin o'zlari berishadi yoki shu holatda sizga o'zlari beradi. Biz senga shuni shuni beryapmiz, sen yetkizib qo'ygin deydi. Bu joiz bu. Lekin kambag'allar muhtojlarni bahona qilib siz to'plashligingiz joiz emas. Lekin bir hukumat yoki jamoatning rahbari bo'lsa, jamoat uchun, hukumat uchun to'plasa bo'laveradi, joiz bu. Masalan, payg'ambarimiz alayhisalom sahobalarni har tarafga jo'natardilar, zakotlar to'plab kelinglardi. Ular borib zakot so'rashayapti, zakotlaringizni beringlar deyapti, qarang, so'rayapti, tilayapti. Lekin jamoat uchun bo'lyapti. Bular joiz bular. Jamoatga to'planadi. Unda jamoatga ehtiyoji bormi, yo'qmi, unga qaralmaydi. Alloh yo'liga ishlatilgan holatda, isrof qilmagan holatda, o'zini xorlamagan holatda, yuqoridagi hukmlarga amal qilgan holatda jamoat uchun to'plasa bo'laveradi. Mana shu sifatlarda bo'lsa, Alloh yaxshi ko'rgan faqir bo'lyapti, qarang, faqir shunday bo'ladi. Demak, o'zini xorlaganlar faqir deyilmaydi, ular xor deyiladi. O'zini rasvo qilganlar faqir, miskin deyilmaydi, ular rasvo deyiladi. Joiz emas bu. Inson o'zini xorlamasin bundek. Va Alloh taolo aytayaptiki, sizlarni Alloh yo'lida ishlatadigan pullaringiz, yordamlaringiz eng afzali mana shu 5 ta sifati bo'lgan faqirlarga qilgan yordamlaringizdir deyapti. Mana shu insonlarga yordam beringlar deyapti. Shularni qo'llab-quvvatlanglar deyapti. Toki shunday odamlar ko'paysin. Alloh taolo yana targ'ib beryapti. Va ma tunfiqu min khayrin, yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, fa innalloha bihi alim, albatta Alloh taolo uni biluvchidir. Yana molni Alloh taolo xoyir deyapti, qarang. Mol yaxshi narsa, molni yomon ko'rmanglar. Yomon ko'rmaysizlar-u, lekin biz shunday tarbiya qilingan, mullalar aytgan mol yomon narsa, pul yomon narsa, xususan dollar yomon narsa. Hatto bizda ba'zi mullalarni maqtaydi, falonchi mulla nihoyatda taqvodor. Nimaga? Dollarni ushlamas ekan deydi. Dollarni ushlamaslik taqvomi? Qachondan beri taqvo bo'pti ekan bu? Payg'ambarimiz alayhisalom oltinni ushardilar. Kumushni ushardilar, ishlatardilar, qarang. Bizi zamonda shunday mullalar chiqdiki, dollarni ushlamaydi. Aytadi, indamay to'shataga qisilib ketavering deydi. Ki to'shataga qisilib qo'yishingiz kerak. Ushlamaydi u odam, qo'liga olmaydi. Siz ketganingizdan keyin o'zi biladi. Mullalar aytadi, mol-u davlat yomon, boylikdan saqlaninglar. Boy bo'lgan odam buzilib ketadi deydi. Ammo o'ziga qancha bersangiz olaveradi. Qancha bersangiz olaveradi. Boy bo'lishga harakat qiling. Boylik mol yaxshidir. Alloh taolo yaxshi deyapti, xoyir deyapti. Yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, albatta Alloh taolo uni biluvchidir. O'tgan oyatda ham keldi. Alloh bilaman deyapti, ya'ni qabul qilganlikni alomati bu. Alloh qabul qiladi uni. Dunyoda ham oxiratda ham mukofotingizni beradi. Yuqoridagi butun tafsirlarni eslanglar, hamma izzat, butun ne'mat hammasini beradi Alloh taolo. Bu yaxshilikda bo'lganligi uchun yomon tarafga o'tmaymiz. Shariatga xilof infoq qiladiganlarga o'tmaymiz, chunki Alloh taolo min xoyirin deyapti, yaxshilikdan deyapti. 274-oyat. Allazina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun.
o'zlarining mollarini kechayu kunduz sir holatda va oshkora holatda infoq qiladigan kishilar. Ular uchun ularning Robbisi huzurida ularning ajri bordir. Ularga hech qanday qo'rquv yo'q va ular mahzun bo'lmaydilar. Suyuti bu oyatni keltirdilar u, ammo tafsir qilmadilar. Nimaga? Chunki bu oyatlar o'tdi. Qodagi oyatlarga o'xshash. Shuning uchun oyatni keltirdi, tafsir aytmadi. Ya'ni Jalolayinda yo'q tafsiri. Biz biroz tafsir qilamiz. O'zi aytsa yaxshi bo'lardi, chunki ancha gap bor bu yerda. Bu oyat kimni to'g'risida nozil bo'ldi? Ba'zilar aytadiki, ashabul xoil, ashabul xuyul, ot egalari to'g'risida nozil bo'ldi. Allohning yo'lida ot boqadigan. Qani Alloh yo'lida. Nima emas, uloq uchun emas. Yoki islomga xilof bo'lgan bir qumor vositalik uchun emas. Ot vozligi uchun emas. Alloh rizosi uchun Alloh yo'lida ot boqsangiz, ya'ni jihod uchun, dinga xizmat qilishing uchun. Shunda siz kechayu kunduz va sir holatdagi maxfiy holatda doim infoq qilyap turgan savobini topasiz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki, kimiki Alloh uchun bir ot asrasa, ot boqadigan bo'lsa, bu odam doim qo'li ochiq, doim. Doim qo'li ochiqda beryapti, tinmasdan beryapti. Tushundingizmi? Hatto hadislarda keladiki, Alloh uchun boqqan otingizni, ya'ni yegan har bitta narsasiga savob va chiqargan har bitta narsasiga savob beriladi, qarang. Tezagigacha, bovligacha sizga savob beriladi. Shu darajada. Bunday savob, bunday ajr hech narsa to'g'risida va'da qilinmagan. Bu ham mana Alloh yo'lida qilyap turgan xizmatga, Alloh yo'lida bo'lyap turgan mehnatlarga targ'ib bo'lyapti. Endi siz xafa bo'lmang, bizning zamonda endi ot olib bu shaharda qanday boqamiz? U savobni ola olmaymiz-ku deb hech xafa bo'lmang. U zamonlarda mana ot boqilar ekan, otni yegan narsasi ham savob bo'lar ekan, chiqargan tezagi ham, bovli ham savob bo'lar ekan. Bizning zamonda yo'qki, birorta qishloqqa ketsaymikin demang. Shaharda ham shu savobni topsangiz bo'ladi. Oling bir yaxshiroq mashinalardan, sayyoralardan. Mercedes bo'lmasa ham, Jeep bo'lmasa ham, undan sal pastroqlardan olsangiz ham bo'laveradi. Shularni olib Alloh yo'lida ishlating, ajratib qo'ying Alloh yo'liga, madrasaning xizmatida bo'lsin, da'vat xizmatida bo'lsin, jihod xizmatida bo'lsin, diniy xizmatlarda bo'lsin, ayni savobni olasiz. Doim xizmat qilyap turgan, doim infoq qilyap turgan bo'lasiz. Doim infoq qilyapsiz-da. Sizning sayyoringiz ishlayapti-ku, qancha mehnat qilgan sari pul ketyapti bu yerda. Benzin ketyapti, gaz ketyapti. Qarang. Doim sizga savob kelib turadi. Juda katta savob bo'ladi. Bo'lish kerak bu narsalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam targ'ib berdi, sahobalar otni ko'paytirishga harakat qilishdi. Shuning uchun Hanafiy mazhabida ot yemanglar deydi. Ot haromligi uchun emas. Otni ko'paytiringlarda dinga xizmat qilinglar deydi. Otni yeb qo'ysalar qanday xizmat qilasizlar? Boshqa narsalar qo'yinglar, mol yeyinglar, otni jihodga ishlatinglar. Ba'zi ulamolar aytadiki, Ali to'g'risida nozil bo'lgan bu. Ali ibn Abi Talib to'g'risida. U kishining 4 dirhami bor ekan, bittasini kechasi infoq qildi, bittasini kunduzi infoq qildi, bittasini maxfiy holatda, bittasini oshkora holatda infoq qildi ekanlar. Nimaga? Yuqori oyatlarda hammasiga amal qilishlik uchun. Qarang, tushundilaringizmi? Tushundilaringizmi? Demak, 4 lira degani bu. Ha, kamida 4 lira. Ko'pini o'zlaringiz bilasizlar. 4 dollarmi, 40 dollarmi, 400 dollarmi, 4000 dollarmi? Sizlar bilasizlar. 4 lira mana. Shu oyatga amal qilishlik uchun, Ali yer yashligi uchun. Bittasini darsdan keyin infoq qilasizlar, kunduzi bo'ladi. Kechasi o'tib ketdi. Keyin yana bittasini kechasi qilasizlar, shomdan keyin infoq qilasizlar. Yana bittasini sir holatda infoq qilasizlar, yana bittasini aloniyatdan oshkora qilasizlar. Nima bo'ladi sizlarga? Ustoz bermaydi sizlarga. Ustoz dalolat qiladi, shu 4 lirani, kamida 4 lirani Alloh yo'lida infoq qilasizlar, va'dasini Allohdan olasizlar. Salahum ajruhum inda robbihim. Sizlarga Robbingiz huzurida ajrlaringiz bo'ladi. Qani Alloh aytayapti buni. Wala xawfun alayhim, hech qanday qo'rquv bo'lmaydi. Butun qo'rquvdan qutulasizlar. Nimadan qo'rqyapti o'dilaringiz? Hammasidan qutulasizlar. Hech narsadan qo'rqmaydigan bo'lib qolasizlar. Wala hum yahzanun, va ular mahzun bo'lmaydi, butun g'amlaringiz ketadi. Butun musibatlaringiz ketadi. Qani bundan katta va'da bormi? Bu oyatning tafsiri yuqorida o'tdi. Sizlarga aytdim. Yana ya'ni aslini zikr qilaman. Batafsil takror qilmaymiz.
insonni dunyosiga ham zarar qiladigan eng katta narsa, oxiratiga ham zarar qiladigan eng katta narsa qo'rquv va g'amdir. Alloh taolo mana o'ziga itoat qilgan, diniga amal qilgan kishilardan shu ikkita narsani yo'qotyapti. Hech qanday qo'rquvda bo'lmaysiz, doim xotirjam, tinch yashaysiz, salomat bo'lasiz va hech qachon mahzun bo'lmaysiz, g'amgin bo'lmaysiz. G'amgin bo'lmang. Doim xursand bo'lib, baxtli bo'lib yashaysiz, saodatli bo'lib yashaysiz va yana ajr bo'ladi sizga. Qani dunyo oxiratda eng katta go'zal bir hayot. Molimizni har qanday suratlarda infoq qilishlik. Ba'zilar bu oyatlarni to'g'ri tushunganligi uchun doim maxfiy berishga harakat qiladi, ba'zilar doim oshkora berishga harakat qiladi. Ba'zan doim kunduz yo'q. Siz mana to'rila holatda ham beravering. Holatiga qarab yuqorida ham aytdik, ba'zi holatlarda maxfiy yordam qilishlik afzal bo'ladi, ba'zi holatlarda oshkora qilishlik. Alloh subhanahu va taolo bizga va butun ummatga bu oyatlariga amal qilib, hayotiga tatbiq qilishlik baxti saodatini muyassar qilsin. Hayotiga tatbiq qilishlik baxti saodatini